Yevropa investitsiya banki Orolni qutqarish uchun 100 million dollar ajratadi. Rossiyalik 5 yoshli qizcha YouTube'dagi kanalda oyiga 500 ming AQSh dollar ishlab topmoqda. Barak Obamani o'ldirmoqchi bo'lgan o'zbekistonliklarga nisbatan sud hukmi o'qildi. Allamjonov: "Har bir jurnalist va bloger huquqlari buzilishidan himoya qilishni davom ettiramiz." Xitoy O'zbekiston hududlari xavfsizligi uchun 1 milliard dollar ajratadi. Bu oddiy sotki emas. Putin qanday telefondan foydalanadi? Rayhon Ulasen va qattiq siqilmoqda. Nodira Qodirovaning o'limi haqida uning dugonasi gapirib berdi. Reklama uchun uzr so'rab qolamiz. Ekranlarda murojaat uchun keltirilgan raqamlar asnosida Sof-Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Gijjaga qarshi kurashmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqdovlarni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, shu o'rinda semirmoqchi yoki yozmoqchi, muskullaringizni chiroyli qomatga ega bo'lishni xohlasangiz, agarda sizda urologik muammolar yuzaga kelgan bo'lsa yoki da bo'lmasam 100% ishonchli soch-soqol o'stirish vositasini izlayotgan bo'lsangiz, Sof-Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Ekranlarda chiqib turgan murojaat uchun taqdim etilgan raqamlarga hoziroq aloqaga chiqing. O'zbekiston marhum prezident Islom Karimovning uzoq yillik shaxsiy qo'riqchisi Vasiliy Matveyenko 23 avgust kuni Novaya Moskva hududidagi Sovetskiy pisatel posyolkasidagi uyida o'lik holda topildi. Rossiya matbuot xabarlarida yozilishicha 38 yashar polkovnik Matveyenko Karimov o'limidan so'ng Moskvaga bu yerda yashab kelgan xotini va qizining yoniga ko'chib kelgan. Neft biznesida ish boshlagan Matveyenko xotinining tug'ilgan kuni nishonlanayotgan kechada tasodifan o'zini otib qo'ygan. Tungi 1:30larda ro'y bergan aytilayotgan baxtsiz hodisa paytida er-xotindan boshqa hech kim bo'lmagan. Voqea tafsilotlariga oid ko'rsatma bergan Matveyenkoning xotini uning nihoyatda mas bo'lgani va qo'lida o'ynab turgan pistoletni bilmasdan otib yuborganini bildirgan. O'q yuragiga tekkan Matveyenko tez yordam kelgunga qadar o'lgan. Voqea joyiga kelgan politsiyachilar uy garajidan juda ko'p turdagi o'qotar qurollarni topgan. Taxminlarga ko'ra, u bu qurollarni o'z diplomatik maqomidan foydalanib, Rossiya hududiga olib kirgan. O'lim bo'yicha tergov surishtiruv olib borilmoqda. Rayhon Ulasen va qattiq siqilmoqda. Zirabchadagi qizlarning biriga yordam bera olmadim. Zirabcha ko'rsatuvi boshlovchisi Rayhon Ulasen va Instagram sahifasida qattiq siqilayotganligini bayon qildi. Bugun kayfiyatim juda tushkun. Zirabcha loyihasi doirasida o'zimni bugungidek yomon his qilmagandim. Bugun bir ishtirokchi qizimizga yordam qo'lini cho'za olmaganimga vijdonim qiynalyapti. Bu ham bir sinov. Og'ir damlarda shu qizni oldida bo'la olmaganimdan afsusdaman. Mushkulimiz oson bo'lsin, inshaalloh, deb yozgan Rayhon Ulasenova. Nodira Qodirovaning o'limi haqida uning dugonasi gapirib berdi. Aslida nima bo'lgandi? Turkiyaning Adolat va taraqqiyot partiyasi deputati, nafaqadagi general Shirin Onalning uyida o'z joniga qasd qilgan o'zbekistonlik Nodira Qodirovaning dugonasi Laylo Niyozova Turkiyaning Jumhuriyat gazetasiga telefon orqali marhuma bilan so'nggi suhbatda nima haqida gaplashganini gapirib berdi. 22 sentyabrdan 23 sentyabrga o'tar kechasi dugonam Nodira menga qo'ng'iroq qildi. Biz 2 soat davomida gaplashdik. O'tinmay yig'lab hamma narsadan charchaganini, to'yib ketganini bot-bot takrorladi. Hatto o'z joniga qasd qilishini ham aytib o'tdi. Shunda men qo'ymay sababini so'raganimda, 2 hafta oldin yotgan xonasiga xo'jayini kirib, echkini ichkaridan qulflab, unga yopishganini va xo'jayinning to'pponchasini o'qi bilan topib olganini aytdi. Dugonamning bu gaplarini hazilga yo'ydim. Bunaqa bo'lishi umuman xayolimga ham kelmagandi, dedi Laylo Niyozova. Shuningdek, qizning o'lganiga 2 kun bo'lishiga qaramay, politsiya hamon Laylo Niyozovadan ko'rsatma olmagan. Shuningdek, sud tibbiy ekspertizasi ham bir kunda tamomlangan. Nodira Qodirova 26 sentyabr kuni O'zbekistonda dafn qilindi. Xitoy O'zbekiston hududlari xavfsizligi uchun 1 milliard dollar ajratadi. Xitoyning O'zbekiston hududlari xavfsizligi uchun 1 milliard dollar ajratishi hamkorlik bo'yicha hukumatlar aro qo'mitasining 5-chi majlis yakunlariga ko'ra erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish rejasi qabul qilindi. 2019-yil aprelda O'zbekiston prezidenti rasmiy tashrif bilan Xitoy Xalq Respublikasida bo'ldi. Bir makon bir yo'l 2-chi xalqaro forumida ishtirok etdi. 27-29 avgustda O'zbekiston Xitoy hukumatlar aro hamkorlik qo'mitasining 5-majlisi bo'lib o'tdi.
Yirik loyihalar jumlasiga O'zbekiston hududlarida xavfsiz shahar tizimini joriy etish bo'yicha hamkorlik ham kiritilgan. Uning doirasida Xitoy taraf bilan qiymati 1 milliard AQSh dollariga teng bo'lgan bitimlar imzolandi. Yevropa investitsiya banki Orolni qutqarish uchun 100 million dollar ajratadi. Yevropa investitsiya banki O'zbekistonga Orol bo'yi hududidagi holatni sog'lomlashtirishga qaratilgan loyihalar uchun 100 million dollar mablag' ajratadi. Yevropa investitsion banki va O'zbekiston investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi bu haqda tegishli memorandum imzoladi. Hujjat qiymati 100 million dollarlik investitsion dasturlarning boshlanishini ko'zda tutadi. Mazkur loyiha Orol dengizini qayta tiklash bo'yicha xalqaro harakatlarni birlashtirishga imkoniyat yaratadi. Ushbu mablag'lar Amudaryoning irrigatsion tizimini modernizatsiyalashga hamda bu tumanda qishloq xo'jaligi ekinlarini qayta tiklashga yo'naltiriladi. Barak Obamani o'ldirmoqchi bo'lgan o'zbekistonliklarga nisbatan sud hukmi chiqarildi. Brooklyn sudi AQSh sobiq prezidenti Barak Obamani o'ldirmoqchi bo'lgan o'zbekistonliklarga nisbatan hukm chiqardi. To'g'ri, o'zining yozishchi ayblovini 31 yoshli Dilhayot Qosimov ham tan olgan. Guruhni moliyalashtirgan Qosimovni 30 yilgacha qamoq jazosi kutmoqda. Ayblov xulosasida undan tashqari yana 3 kishi terrorchi guruhga yordam berganligi ko'rsatilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, jinoyatchilar huquqni muhofaza qiluvchi organlar e'tiboriga 2014-yil avgustida IShID manfaatiga ishlaydigan saytda o'zbek tilida qo'ygan xabarlar sababli tushgan. Xabardorlar, agar IShID tomonidan buyruq berilsa, sobiq prezident Barak Obamani o'ldirish bilan tahdid qilgan. Ularning rejasida Coney Islandga portlovchi moslama joylashtirish ham bo'lgan. Kun.uz sayti muxbirlarga tajovuz qilgan Olmazor tumani hokimining ishdan olingan qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari Abdurasul Vahobov bilan bog'liq voqeaga O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi bosh direktori Komil Allamjonov munosabat bildirdi. Xabaringiz bor, Kun.uz muxbiriga hujum qilgan Olmazor tumani hokimi o'rinbosari Abdurasul Vahobov o'z lavozimidan ozod qilindi. Shu munosabat bilan biz yana bir bor ta'kidlaymizki, Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi har bir jurnalist va blogerni uning huquqlari buzilishidan himoya qilishni davom ettiradi deb xabar qoldirgan Allamjonov o'z Telegram kanalida. Rossiyalik 5 yoshli qizcha YouTube'dagi kanalda oyiga 500 ming AQSh dollari ishlab topmoqda. Forbes YouTube'da oyiga 500 ming AQSh dollari ishlab topayotgan qizaloq haqida maqola e'lon qildi. Nastya Radzinskaya serebral falajlik kasalligi bilan tug'ilgan. O'shanda shifokorlar uning gapirmasligi va yura olmasligini aytgandi. Qizaloqning ota-onasi bor kuchini uni davolashga safarbar qildi va bir necha yildan keyin Nastyadagi kasallik belgilari yo'qola boshladi. Davolashning asosiy uslublaridan biri kameraga ishlash bo'ldi. Ota-onasi qizchaning shu yo'l bilan atrofni o'rganishini ta'minladi. Biz YouTube'da bolalar uchun kanal borligini va u yerda ommaviylashgan videolar ko'pligini bilib qoldik. Nastyaga bolaning sovg'a ochish jarayonini qo'yib ko'rsatishga va uning bunga munosabatini bilishga qaror qildik, deydi qizchaning onasi Anna. Bugun Nastyaning 5ta kanaldagi obunachilarining umumiy soni 87 milliondan ko'proq va ular qizning roliklarini rus, ingliz, arab va ispan tillarida kuzatib boradi. Yangi kiyim kiygan qizaloqning quvonch bilan maktabga yo'l olayotgani, o'jarlik qilishi va batutda sakrashi haqidagi samimiy videoning o'zi yosh aktrisaga oyiga minglab dollar daromad keltiradi. Faqat tashqaridan qaraganda blog yuritish osondek ko'rinadi. Bir kun o'tkazib yuborilsa, ko'rishlar soni kamayadi. Bu esa tushumga ta'sirini o'tkazadi, deydi vlogger qizaloqning onasi Anna Radzinskaya. Bu oddiy sotki emas. Putin qanday telefondan foydalanadi? Rossiya prezidenti Vladimir Putin Kremldan tashqarida suhbatlashish uchun maxsus mobil aloqa vositasidan foydalanadi. Rambler'ning yozishicha, u oddiy telefonlarga qaraganda qalinroq. Prezidentning telefondagi suhbatlariga Rossiya Federal qo'riqlash xizmatining maxsus axborot va aloqalar xizmati mas'ul. Rasmiy suhbatlar qat'iy protokol asosida olib boriladi. Jumladan suhbatdosh rus tilini yaxshi bilgan taqdirda ham suhbatda tarjimon ishtiroki qayd etilgan. Shuningdek, Putin kabinetdan tashqarida bo'lsa ham, muhim suhbatlarni telefon orqali amalga oshirishi mumkin.
Prezidentning mashinasida butun bir telefon stansiyasi mavjud. Bu kabi aloqa tizimi uni qo'riqlashga javobgar kishilarda ham bor. Suhbatlar maxsus qalin mobil vositasida amalga oshiriladi. Mobil vosita biz foydalanadigan oddiy telefondan ko'ra qalinroq. Unda bir qancha himoya bosqichlari ko'zda tutilgan. Signal pasayishi va begonalarning eshitishdan asraydi. Ikki davlat rahbarining rasmiy suhbatini eshitish ehtimoli 0ga teng deydi nashr suhbatdoshi. Bundan tashqari u Rossiya Federal qo'riqlash xizmatining maxsus axborot va aloqalar xizmati harbiy yo'ldoshidan foydalanadi. Signal shifrlangan. Uni razchirovka qilish uchun bir necha yil kerak bo'ladi. Bu Putinning telefon suhbatlari nima uchun yozib olinmagan, xorijiy razvedkalar tomonidan oshkor qilinmagan degan savolga javob deydi u. Ixtiyor Abdullayevning tergovini Otabek Umarov olib borgan. Biroz vaqt muqaddam Davlat xavfsizlik xizmati sobiq raisi Ixtiyor Abdullayev va uning sheriklariga hukm e'lon qilingani haqida xabar berilgan edi. Ma'lum qilinishicha, Ixtiyor Abdullayev bilan bog'liq tergov ishi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti xavfsizligi davlat xizmati raisining o'rinbosari Otabek Umarovga yuklatilgan. Ushbu jinoiy ish bilan bog'liq tergovni amalga oshirish O'zbekiston Respublikasi Prezidenti xavfsizligi davlat xizmati raisining o'rinbosari Otabek Umarovga yuklatilgan edi, deyiladi xabarda.